Ular YouTube'ga gidadi, tamam. Ha? YouTube. TikTok, Instagram, YouTube. Bugun keng tarmoqlarda yoydi. İnternet yaxshi ishlamayapti-ki. Bitta setka bor. YouTube. Ay, YouTube kanali bor. 6 sekundda. Polatga boramiz ekan. Chet davlat, bir maydonda chet davlat. Bechara o'tirsin. Ha, u Yerda o'tirib yo'q. Ne xudoy bilgan, yashamaylagan ne deyman. Kim kuchli blogerligini men bilaman, shu kun baho boraman. Men yaman olib. Buva erta chiqartirib kelaman deyman buva, siz erta chiqartirib kelaman. Kasim shu bilan kelib olganman deyman buva. Bu YouTube kanali bor o'zi. Ha. 3ta 1 yo'q. Bo'lgan 3.0 Ru. Tamam. Deyman buva erta chiqartirib kelaman. Bo'ldi. Mana shu tushmasin YouTube'da. Ana bu tushmasin bolalar. Ata yaxshi olib ketyapti-yu. Shu qarab. Shu kelgansiz qarang. Yo'q, normalda o'zi avtomatik o'chiradi. Avtomatik o'chiradi. Ya ichimizda bor, Instagram bor. Bayramimiz bugun. Hamma narsa ayiroq.